Kuni kecha Ellikqal'a tumanidagi Amirobod ovul fuqarolar yig'ini hududidagi Ellikqal'a elita urug'chilik xo'jaligi mas'uliyati cheklangan jamiyatda 2024-yil hosili uchun g'alla ekish ishlarini boshlash bo'yicha ko'rgazmali seminar o'tkazildi. Seminarda Ellikqal'a tuman hokimi Saidamat Saidalimovich Avezov, O'zbekiston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vazirining birinchi o'rinbosari Tagayev, O'zbekiston Respublikasi Suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari Rustam Qarshiyev, Qoraqalpog'iston Respublikasi Qishloq xo'jaligi vaziri Quvanchbay Nurimbetov va bir guruh qishloq xo'jaligi sohasi mutaxassislari, tumandagi mas'ul korxona va fermer xo'jaliklari vakillari ishtirok qildilar. So'zga chiqqanlar bugungi kuzgi bug'doy yetishtirishda uning parvarishi bo'yicha barcha agrotexnik tadbirlarning o'z vaqtida sifatli o'tkazilishi mo'l va sifatli don yetishtirishning asosiy omili ekanligi va shuning uchun ham g'alla yetishtirish texnologiyasi har bir mintaqada o'ziga xos bo'lib, e'tibor o'sha tuproq iqlim sharoitida yuqori va sifatli don yetishtirishga qaratilishi kerakligini ta'kidlab o'tdilar. Shuningdek, g'alla ekishda kechiktirib bo'lmaydigan agrotexnik tadbirlar, yer maydonlarini lazerli tekislash, mineral o'g'itlar bilan ekishga tayyorlash va boshqa ahamiyatli vazifalar haqida ma'lumotlar berildi va muhokama qilindi. Seminarda turli xil fikr mulohazalar va takliflar bildirilib, haqiqiy tajriba almashish jarayoniga aylandi. Bu esa albatta fermerlarning g'alla yetishtirish bo'yicha tajribasi yanada oshishiga xizmat qiladi. Har yilda Ellikqal'a tumanida jami 3500 gektar maydonga kuzlik g'alla ekish rejalashtirilgan bo'lib, shundan 2000 gektar maydon ochiq maydonga 1500 gektar maydon g'alla qatori orasiga ekish rejalashtirilgan. Jami 212 ta fermerda kuzlik g'alla ekish rejalashtirilgan bo'lib, hozir fermerlarimiz, dehqonlarimiz joriy yil g'allasini ekish uchun qizg'in ish tadbirlarini, agrotexnik tadbirlarini boshlab yubordilar. Ma'lumki, g'allachilikda yuqori hosil olish uchun, suvdan tejamli foydalanish uchun lazer tekislagichda yerni tekislasa juda samarali ekanligini tushungan fermerlarimiz katta e'tiborni yerni haydab lazerni tekislagichda tekislab ekish uchun hozir lazer tekislash ishlarini qizg'in olib bormoqdalar. G'alladan yuqori hosil olish uchun ilg'or fermerlarimizni tajribasini ommaviylashtirib, mana shu barcha fermerlar shunga asosida ish olib bormoqdalar. Yerlarni tekislab, sho'rini yuvib, tabiiy namga o'ndirib olishni reja qilib, bugungi kunda qizg'in ish olib borilmoqda. Seminar davomida g'allani navlar bo'yicha joylashtirish va kuzgi g'allani ekishning tashkiliy chora-tadbirlarini ishlab chiqarishda joriy yilda erishilgan natijalar, shuningdek, ayrim fermer xo'jaliklari tomonidan yo'l qo'yilgan xato va kamchiliklar ham tahlil qilib o'tildi. Ma'lumot uchun, Ellikqal'a tumanida 2024-yil hosili uchun 3500 gektar g'o'za qator orasiga kuzgi g'alla ekilishi rejalashtirilgan. Kuzgi don ekish ishlari uchun otryadlar tuzilgan va ularga yetarli texnikalar biriktirilgan. Mana bugün biz Ellikqal'a tumanida yüzlük buğday ekish bo'yicha seminarda qatnashib 20 gektar buğdayga yüzlük hosili yetishtirmoqchimiz. Biltirgi yilda ham 75-80 sentrim buğday olib, bugungi yilda ham bundan ziyoda qilib 75-80 sentrim hosilni unumdorlik qilib olishga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Dalalarni yegan o'tdan tozalash, kiltovasi ishlarini yaxshi qilish, fosforli o'g'itlarni solish, gektariga 4 kilodan fosforli o'g'it solib yaxshi unumdorlik yetishtirishga tayyorlandi. Seminar yakunida soha mutaxassislari ekish jarayonlari bilan tanishib, zarur tavsiyalarni berdilar.